Sifati juda zo'r variantda тройка lar olib kelganmiz. Hammasi bir-biridan chiroyli variantda. Ignimga kiyib olganimni ham ko'rsanglar bo'ladi. Ustlarida mana shunaqa ветровка lari bor. Bu variantimizni ko'rsanglar, ichlari холофайбер li variantda. Bilasizlar, yengilgina, ixchamgina, asosiysi issiqqina bo'lib berasizlar. Yomg'irli kunlarga ham mos. Bular yomg'ir o'tkazmaydi, eslarni, tananglarni bir me'yorda ushlab turadi. Fasonni qaranglar, qanaqangi chiroyli. Bular shimlari ichlarida tunikasi bilan birgalikda, ko'rsanglar, qanaqangi chiroyli ishlangan, mazza qilib kiyishga mo'ljallangan. Qaranglar, boshqa расцветка larni ham ko'rsatib o'taman. Mana bu variantimiz ham juda zo'r turadi. Qaranglar, ichlarida tunikalarni ham ko'rsatamiz. Yumshoqqina, issiqqina variantda. Ichidagi tunikasi катушка ham bo'lmaydi. Yoqasini xohlasanglar oxirigacha yopib olasizlar, xohlasanglar чуть-чуть ochib olsanglar ham bo'ladi. Cho'nchaklari bor variantimiz. Shimlarni ham ko'rsanglar, qanaqangi to'kilib turadi. Kengina variantda карман lari bor, ko'rdinglarmi? Sezonga mos har xil расцветка sumkasini olib kelganmiz. O'zinglarga yoqqanini bemalol tanlab olsanglar bo'ladi. Mana bu varianti ham juda chiroyli turadi. Ichidagi tunikasini ko'rsanglar, mana bunaqa toshli variantda. Qaranglar, qanaqangi zo'ri bilan orqalarini ko'ringlar, o'zlarini brendi bilan birgalikda. Shimlarni ham ko'rsatib o'tyapman. Aytganimdek, yoqqanini bemalol skrinshot qilib olaverasizlar. Bularni qaranglar, qanaqangi chiroyli turadi, mazza qilib kiyasizlar. Mamtlari вышивка li variantda, ichki qismini ham ko'rib o'tamiz. Qaranglar, shunaqangi zo'r, yumshoqqina, badanga shunaqa yoqimli, kir mashinalarga solib yuvsanglar ham o'zini sifatini yo'qotmaydi. Bular yoqali variantda, стойка yoqa и mana bunaqa капюшонка li variantlarni ham olib kelganmiz. Bularni ham ko'rib o'tasizlar. Ichki qismlarini qaranglar, qanaqangi zo'r. Тройка ni bitta zo'r tarafi, shimini alohida, tunikasini alohida, ustidagi ветровка sini ham alohida xohlagan narsalar bilan kiyaverasizlar. Shimlarni ham ko'rsatib o'tyapman, keyingina уже to'kilib turadigan variantda. Bularni qaranglar, qanaqangi chiroyli, mazza qilib kiyasizlar. Размер lari aytganimdek, 46, 48 dan boshlanib 56 размер kiyadigan obunachilarga ham bemalol to'g'ri keladi. Mana bu variantlar o'zimga ham yoqdi. Qaranglar, rosa скромный и богатый. Orqalari bilan ko'rib o'tamiz. Matoni qaranglar, bu nima deyapti, fason nima deyapti, juda chiroyli turadi kiyganda ham. Egnimga kiyib olganimni ham yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Mana bularni qaranglar, qanaqa zo'r, a. Bularni narxi hammasiniki har xil narxda bo'lgani uchun bitta minimal narx aytolmayman, lekin o'zinglarga yoqqanini skrinshot qilib, pastdagi raqamlar orqali bemalol ma'lumot olsanglar bo'ladi. Eng zo'rlari eng zo'rlar uchun hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar.